Telegramdagi Dablux TV kanalida ovozlashtirilmoqda. Dablux deb o'qilsa ham Dub-Lux deb yoziladi. Doramani boshlagan vaqtimizda ko'plar buni BL sevgisi deb o'ylashdi. Xullas bu nima ekanligini hamma bilsa kerak. Va rad etishlar ham bo'ldi. Sekin tushuntirishdan keyin hamma tushunib ovoz berishni boshladi. Xullas bizda shunaqa holatlar bizni kuzatib qo'llab turasiz degan umiddamiz va bu bizning ilk bora qilayotgan ishimizdir. Romantikaning asosiy qiymati. 8-bob ko'zoynaklar bilan bo'ladigan hodisa. Menimcha u hozir avtobus uchun ketyapti. Demak, endi har kuni ertalab turganimda uni ko'rishim kerakmi? O'qituvchilar ertaroq bormasmidi? Yurishini qarang. Menimcha shilliq qurt ham undan o'tib ketgan bo'lardi. To'xta, u hozir meni eshitdimi? Ey, u yerda turib nimalar qilyapsiz? Janobga. Ustoz, janobga yaxshimisiz? Nima bo'ldi, janobga turing. Ustoz, nimadir bo'ldimi? Bu nima? Bu axlat qushlarnikimi? Bu jirkanch ko'rinadi. Sekinroq. Janobga. Nima? U nafas olmayapti. Yo'q. Kim nima qilishim kerak? Yo'q, men hozir nimadir qilishim kerak. Janobga, uyg'oning, men nima qilaman? 1, 2, 3. Yo'q, xudoyim, janobga. Tura qolsiz. Yo'q, bu nafas olmayapti. Yush. Men nima qilishim kerak? Topdim. Yo'q, menga qara, bu men xudoyim, Ejo, bu sen uni hayotini saqlab qolish uchun. 1, 2. Ustoz. Janobga, yaxshimisiz? Menimcha sizda hammasi yaxshi, to'g'rimi? Bu men, Ejoman. To'g'rimi? Siz meni taniy olyapsiz, shunaqami? Yaxshimisiz? Alo, Buxoro. Siz meni ko'ryapsiz, to'g'rimi? Bu yerda nima qilyapsan? Qanday qilib bunday deya olasiz axir? Siz hushingizdan ketdingiz mana bu yerda va men shunchaki o'tib keta olmasdim. Xo'sh, siz nima qilgan bo'lardingiz bunday holatda? Va hushdan ketish oddiygina qush axlatiganmi? Kabutar axlati nafaqat parranda grippiga olib keladi va boshqa yuqumli kasalliklarga ham. Tarkibida qancha bakteriya borligini bilasanmi? Ha, tushunarli. To'xtang, siz nimadir yo'qotib qo'ydingizmi? Ko'zoynaklaringiz. Ularni qidirishga yordam berib yuboraymi? Ha. Bu yerdan qanaqa ovoz keldi? Ko'zoynagimni bosib oldingmi? Yo'q,
Qo'ysangizchi, bu ahmoqona bo'lardi albatta. Bu yerda qanaqadir shoh bor ekan. Men aytmoqchimanki, xullas bu yerdan o'tayotganimda oyog'imni urib oldim shekilli. Lekin bu yerda Soat nechi bo'ldi? Ah, Soat nechi bo'ldi deyapman. ha, tushunarli. Hozir 28 bo'libdi. Dongjuga telefon qilib ber. Albatta. Lekin buning qulfi bor ekan. Ha. Mana olishingiz mumkin. Va lekin ko'zoynaklarsiz shunchalik yomonmi? Alo, eshit. Xonamga kirganingda javonimni birinchi tortmasda ko'zoynagim turibdi. O'shani olib kelib ber. Ha, men bekatda o'tiribman. U qayerda bo'lishi mumkin? Men senga mashinada ketaylik dedim. Sen doim gapimni olmading. Qayerga qarasam ham, qayerdan o'ylasam ham ularni baribir birga ko'raveraman shekilli. Bo'ldi, tabriklanglar. 500 won topib oldim. Qo'ysangizchi, 500 Hoy, bo'ldi, ketamiz, kechikamiz unda. Biz ko'zoynakni topmadik, demak u bu yerda emas. Aniq bilaman, birovni olib ketgan. U juda ham qimmat ko'zoynak edi. Shunaqami? Ha, bo'lishi mumkin. Xo'p, mayli, maktabga ko'rishguncha. Bu qizni qarashi nima endi? U mashinaga chiqmoqchimi? Bu juda ham tor, shunday emasmi? Ha, yo'q, rahmat, menda hammasi joyida. Xuddi bino liftlariga o'xshaydi. Darrov meni axlatga chiqarib qo'ymasangchi, men hozir ayni vaqtda o'qituvchilar bilan ketyapman. Janob Yung haydayapti, janob Nav va Yun o'rtasidaman. Bo'lishi mumkin emas. Yo'q, hozir so'rash uchun ayni vaqt emas. Qachonki maktabga borganimda hammasini tushuntirib beraman. Biroz suryapman. Mayli. Aynan men kutganimdek, janobga faqat o'zini o'ylaydi, boshqalar uchun umuman qayg'urmaydi. Janob Yun esa hech narsa demaydi. Sen yana tun bo'yi uxlamadingmi? Buning sababi sen uxlashga ruxsat bermading. Endi bugun u uyqusirab chiqadi. Men buni ataylab qilganim yo'q, buni o'zi xohladi. Bu muhim emas. U ham dam olishi kerak-ku. Voy jabo, ular tun bo'yi nima qilishlari mumkin edi? Voy, meni fikrlarim, bu uchun jahannamga arsam. Yo Xudoyim, o'zingga kel. Ahvoling yaxshimi? Bo'ldi, isib ketmadingizlarmi? Konditsionerni qo'shaymi? Yo'q. Hech qanday narsa yo'q. Murim qizlar oliy maktabi. Sen kimsan-ki o'qituvchilarni mashinasida ular bilan birga kelasan? Qani javob ber bizga. Sen kim eding-ki ular bilan birga kelasan? Bizga ayt, bo'l tezroq. Senga nima bo'ldi? Bir daqiqa janob Yun, men tushib qolishim kerak edi. Ular meni arandan ko'rsa aniq o'ldirishadi. Men aniq o'laman. Yo'q Xudoyim, bitizga bo'ladigan hayitlar va qizlarga bo'ladigan hayitlarni endi tushunyapman. Ular mashhurlar bilan yurish shunchalik qiyin bo'lsa, voy. Siz men nima qila olaman hozir? Bunchalik qiyin bo'lmasa.
Yomonam terlab ketdim. Ha, bu menga yordam bermadi deb aytolmayman. U meni hayotimni saqlab qoldi. Nima dedi? Siz uni uxlatib qo'ymaganligingiz uchun va bunga siz aybdorsiz. Endi uyqusirab. Ular aniq juftliklar. Tushmaysanmi? Ey, Ha? to'g'risini ayt. Aynan nimani aytyapsiz? Ishonchim komilki, o'sha ovoz meni ko'z o'ynagimdan chiqqandi. Ey, bu rostdan ham ular emasdi. Agar aldayotgan bo'lsang, keyin afsuslanasan. Xo'sh, men nima uchun sizni aldashim kerak? Inshoqani? Men hali tugatmadim. Xayrli tong ustoz, xayrli tong, xayrli tong, xayrli tong janobga. Kiring. U yana kim bo'ldi? Nima u boshqasimi? Bizni sinfimizga yangi talaba qiz qo'shildi. Bugundan boshlab u biz bilan o'qiydi. O'zingizni tanishtiring. Salom, men Jenniman. Men Singapurdan almashish uchun keldim. Barchangiz bilan tanishganimdan juda ham xursandman. Men bu yerda ekanligimdan juda ham xursandman. Umid qilamanki, biz juda qiziqarli vaqt o'tkazamiz. Xush kelibsan, Jenny. Xush ko'rdik. U juda yoqimtoy qiz ekan. Mana bu yerga o'tiring. Salom Jenny, salom, salom. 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 Koreya madaniyati haqida o'rganmoqchiga o'xshaydi. Bir-biringizga yaxshi muomalada bo'ling. Hop ustoz, bosh ustiga. Tanaffus. Rahmat, rahmat. Hey, salom, salom Jenny. Salom. Jenny, salom, yaxshimisan? Salom, salom. Hey, salom, salom, salom. Mening ismim Yoju. Sen koreys tilini yaxshi bilasanmi? Ha, lekin ozroq. Ha, bu yaxshi. Men ko'p koreys tilida yaxshi gapira olmayman, lekin men o'rganyapman. Agar menga yordam bersang, men tez orada o'rganib ketaman. Mening ismim Goya. Siz bilan tanishgandan xursandman. Ha, Jenny, seni Koreyaga tashrif buyurishing sababi nimada? Hamma ham Koreyaga kelishni xohlamaydimi? Juda mazali taomlar bor. Joylarni ziyorat qilishni xohlar edim. Men dramalarda ko'rganimdek. Ha, bu mantiq. Ha, to'g'ri. U haq, bu mantiq. Ha, nega sen Jonjoga kelmading, faqat Seulga, aynan Seulga kelding? Men Seuldagi maktabga hujjat topshirdim. Kompyuterda edim va shunday edim. Noto'g'ri bosganman. Sen noto'g'ri bosib yuborganmisan. Oh, bu noto'g'ri bosgan. Ha, tushunarli. Lekin hammasi joyida. Bu juda ajoyib. Unju ham juda Ha, ishlar. bu fikringga qo'shilaman. Ular juda ham zo'r. Shibol. O'zbekchasiga jinursin. Uning ko'z o'ynaklari almashib qolganligi uchun ahvoli yomon ko'rinadimi? Oh, wow. Nega ular shunchaki yopishib qolmaydi? Bu ketishda men ularni tashlab yuborishimga to'g'ri keladi. Men buni qila olmaymanmi? Yo'q, men buni qilishim kerak. Unda zaxira ko'zoynaklari yo'q. Agar bo'lsa ham bu yaxshi emas ekan. Xo'sh, buni men albatta qilishim kerak. Menga o'zing yordam ber. Fe'l bu ish harakat, holat va jarayonni o'rganadigan so'z turkumlaridan bittasidir. Bu so'z turkumi zamonlarga bo'linadi. Kelasi zamon, hozirgi zamon va o'tgan zamon. Di qo'shimchasiga keladigan bo'lsak, o'tgan zamonni bildiradi. Yapti qo'shimchasi hozirgi zamonni bildiradi.
Yapon tili. Mening darsim davomida menga e'tibor ham bermading. Bunga ishona olmayman. O'zingni qanday his qilyapsan? Xuddi Mandelbrotni kichraytirish to'plamini ko'rayotgandayman. Juda yuqori tezlikda. Shunchaki boshim aylanyapti. Ha, tushunarli. Tezroq kel, bu yoqqa kel. Men shogirdingni tutib oldim. Mening darsimda sen bergan vazifalarni bajarmoqda. U bilan shug'ullaning, janob oliylari. Qani o'qi. Kechirasiz. Uni shunchaki o'qib chiqolmaysizmi? Axir shuncha o'qituvchilar shu yerda. Aziz Evkulit. Eshitilmayapti. Assalomu alaykum. Men 2026-yilga qadar Jejuda yashayapman. Va mening ismim Yojo hamda 18 yoshdaman. Men 7-sinfdan buyon o'qib yurganimda sinfdoshlarim oldida juda ham xo'rlandim, chunki men 4 ball olgandim. Bu sharmandalik, bu meni matematikadan voz kechishimga olib keladi. Nega dalillarga shunchaki berilib ketmadim? Chunki bu isbot bo'la olmaydigan narsalar umuman foydasiz. Agar men sizdan oldin tug'ilganimda, balki bularni o'rgangan bo'lardim. Bu uzrmi yo shikoyatmi? Shunga qaramay, qoyil qolmay ilojim yo'q kitoblaringizni nusxalariga. Bunda eng qismi nuqta, bu qism juda ham zarur. Va men matematikadan voz kechib ketgan inson ham buni tushuna olar ekan. Janob, men buni qilgan ishlarimdan juda ham afsusdaman va men sizdan chin dildan kechirim so'rayman. Va bu shulardan iborat. Agar bularning barini dars vaqtida qilgan bo'lsang kerak emas. Ha, nima? Norozimisan? Yo'q, ustoz. Bilasanmi? O'ylashimcha, sinfdoshlaringga g'amxo'rlik qilish maktabning eng asosiy qoidalaridan biri. Bugundan boshlab sen Jejega ko'z quloq bo'lasan. Bundan buyon agar Jeje darsga kelmasa yoki kech qoladigan bo'lsa, undan 2 ball sendan esa 4 ball ayirib tashlayman. Tushunmadim. Nima uchun? Siz bunday qila olmaysiz, axir u boshqa odam, men boshqa odam, janobga. Lekin bu adolatdan emas, janobga. Ahmoqona. Bu qanaqasi? Nega jiyan xatosini deb sen javob berishing kerak? Nega u faqat sizni tanlaydi va bu sizni ko'radi. Bu adolatsizlik-ku. Shoshmang albatta, u sizni yaxshi ko'rmasa. To'xta. Balki sen uni eski sevgan qizga o'xshardirsan. U seni har ko'rganida o'zini tashlab ketilgandek his qilar. Shoshmang, agar rostdan ham bu shunday bo'lsa, sizning ota-onangiz va uning ota-onasi o'lik janjallar yoki qudalar. Qizlar, endi buni to'xtating. U seni basharangni yoqtirmaydi. Ha, bu shunday bo'lishi mumkin. Hey! Sinab ko'rmaymizmi? Xayrli kun janobga, xayrli kun. O'tgan dars qaysi mavzuni o'tganmiz? Janobga, Iju o'zini yaxshi his qilmayapti. Qayeri og'riyapti? Boshim aylanib, ko'nglim aynayapti. Yo'q, xudoyim, o'zimni juda zaif his qilyapman. Yo'q. Men nima qilishim kerak?
Men bunga endi chidolmayman. Yo'q. Yo'q, Ejo. Ha, ustoz. Menga chap va o'ng qo'l qoidasi chegarasi haqida gapirib ber. Nima? Mantiqiy o'ylab qarasak, agar o'ng va chap qo'lning chegarasi bo'lsa, demak ular teng emas, shunday emasmi? Kechirasiz. Agar bir nuqta grafikning tashqarisida bo'lsa, u qanday uzilish hisoblanadi? Fx x ga teng bo'lsa, uning uzluksiz ekanligini qanday isbotlashimiz mumkin? Bularni biz o'tgan dars o'tganmiz. Eshitmaganmiding? Agar hozir kasal bo'lgan bo'lsang, o'tgan dars o'qiding-ku. Bu yerda nima qilyapsan? Sen men bilan matematika darsida bo'lishing kerak emasmidi? Bas qil. Oh shit. Asarni rasvo qilayotgan sen. Josion, men Labba. sizga necha marta takrorlashim kerak yana? Siz eshitmayapsizmi? Sizlar ajoyib edingizlar. Katta rahmat. Qarang, siz buni ma'nosini tushunishga shunchalik yoshlik qilasizmi? Qarang, yun tehi va yun va te hammasidan bir-biriga gapirishyapti. Siz esa hasad bilan, g'azab bilan qarashingiz kerak ularga. Siz uni ajratib olishingiz kerak. Siz teha bilan o'zingizda anavi farqingizni bilishingiz kerak. Siz buni qila olmayapsiz. Shunday qildim-ku. Qanday qilib menga gapirishga jur'at etasiz? Xo'sh, men yozuvchiman, siz esa oddiy bir qahramonsiz. Men yozuvchiman, siz oddiy o'qituvchisiz. Shoshmang. To'xtang. Siz oddiy qahramonsiz. Siz men aytgan narsalardan chiqib ketyapsiz o'z rolingizga. Nima siz o'zingizcha geniyimisiz? So'nggi davrda hech qanaqa jon yo'q sizda. Tushunmayapsizmi? Nima men aytganlarimni shunchaki aytganday, qilganday qilish qiyinmi? Xo'p bo'ladi. Funksiyalarning asosiy tushunchalari haqida 10 martadan yozasan. Xo'p, janob. Mr. Jusion, siz hali bundan afsuslanasiz. Siz meni kuting va atrofingizda aylanib yuraman. Har doim, har soniya. Dumaloq va atrofida. Cho'chqa go'shtli kotletmi? Bu baliq kotleti, Jenny. U sizga yoqdimi? Juda mazali, shunday emasmi? Agar siz undan juda ham ko'p yesangiz, semirib ketasiz. Yo'q, shunchaki ovqatlaning. Ha, Jenny, yigiting bormi? U braziliyalik. Braziliya. Uning ismi Luis. Voy, bu juda ham ajoyib. Siz u bilan qanday tanishdingiz? Parijda yil o'ldirdi. U mendan o'ziga model bo'lishimni so'radi. Shunday qilib biz tanisha boshladik. Ha? Demak, u hozir Fransiyadami? Sen uni sog'insan Men kerak. ketganimdan so'ng uning butunlay ishtahasi yo'qolganini aytdi. Va endi ko'p kula olmayotganini. Bu kulgili emasmi? Ha, o'zi braziliyalik yigitlar boshqacha bo'ladi. Siz qayerdan bilasiz? Qanday bo'lmasin, bu haq. Jenny, sizning uchrashuvingiz davomiyligida yigitingiz sizdan namuna bo'lish kerakligini so'raganmi? Kechirasiz. Men kuni bo'yi 6 soat mukammallikni qidirdim. Lekin men nimadir topdim. Yanada chiroyli. Bu go'zal lahzalarni suratga olishimga ruxsat bering. Bu juda romantik. Yo'l iyi klinik shifoxonasi. Retsept. Bu bir
bir haftalik deb yozilgan ekan. Kuniga 3 mahal ichasiz va bu yallig'lanishga qarshi vositadir oshqozoningizga. Shundan so'ng sizning ko'zingizda steroiddir. Shuning uchun uni ishlatishdan oldin yaxshilab silkiting. Bu 9600 won bo'ladi. Haqiqatan ham ko'zlaringiz qizarib ketibdi. Siz plastiklarni olmagansiz. Demak, ko'zoynaklaringizni almashtiring. Ko'z biz uchun muhim. Voy, ha, kechirasiz. Men shunchaki esimga tushib ketdiki, odatda multfilmlarda ko'zoynakli odamlar ko'zoynagini yechganda juda ham chiroyli kelishgan odamga aylanadi. Va men hayotda ko'rganday bo'ldim. Agar iloji bo'lsa, rostdan ham linzalar taqing. Ko'rishguncha. Komiksdagi yigitman. Komiksdan chiqqan qahramon? Maktabdan keyin bu hujjatlarni to'ldiring. Ota-onangizning imzosini olib menga qaytaring. Xo'p, ustoz, rahmat. Bu nima? U kasal bo'lib qoldimi? Xo'sh, shifokor nima dedi? Yangi ko'zoynak olishim uchun kamida 2 hafta kerak. 2 haftami? Bu juda ham uzoq vaqt. Darsimiz tugadi. Ajabo, rahmat. Rahmat ustoz. Hey, bugun nimalar bo'lganligini bilasizmi? Yo'q. Jiya, shoshma, sen qayoqqa ketyapsan? Sen oxirgi qo'ng'iroqni kutishing kerak. Ishga ketmayapsan, to'g'rimi? Qo'ng'iroq hali chalinmadi axir. Bundan keyin siz qachon ketsangiz menga ayting. Iltimos, bu Jiya. Hey, sen qancha seni kutdim axir. Nima? Menga bu yoqyapti deb o'ylaysanmi? Ustozga qarang, siz buni ko'rdingiz hozir, to'g'rimi? Men unga qancha harakat qildim, ketkazmaslikka harakat qildim, lekin u quloq solmadi va ketdi. Siz buni inobatga olmaysizmi men buni qila olmaganligim uchun? Lekin men rostdan ham harakat qildim va qila olmayman. Tak. -4 ball. Umumiy chiqindilar joyi. Mening go'yam haq edi. U boshlanishidan beri u faqat mendan nafratlangan va aynan shuning uchun bularni qildi. Xo'sh, men bunga arzirmidim? Videoga olganingni ko'rdim. O'chir. 20 baroq bo'lgan matematika haqida inshonni sendan kutib olaman. Yo'ju. Sendan -4 ball. Eslatib o'tamiz, Telegramdagi Tablux TV kanalida ovozlashtirilmoqda. Biz hali yangimiz va kamchiliklarimiz ancha ko'p bo'lishi mumkin. Romantikaning asosiy qiymat